Va do'stlar, salom, assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Salomat yuribsizlarmi? Telefon ozroq qotgan ichi. Qotibdi-da do'stlar, ko'rapsizlar. Bitta kichkina videolar. Foydalanyapti. Qiston boy bilan kambag'al birinchi qism. Ikkinchi qism chiqarish uchun 50 ta like bilan 5 ta obunachi kelsa, ikkinchi qism chiqadi do'stlar. Salom, boy aka, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Mana go'sht olib kel. Rahmat. Menga qara, sen sotadigan go'shtlarni o'zing yemaysan, a? Senga boshqa joydan olib kelib beradi, sotdi. Ha, Kelishilashdi. hali u narsalar kelgani yo'q go'shtlar. Daraxt qanday? Yaxshi. Yoqtiraman daraxt. Qancha olgansiz aka? Hey, oddiy daraxt ekan-ku. Ha. Shuni 10 tasini. Aha. Menga qara, ish bor. Nima ish? Qara. Birinchi mashinamni yuvib ber. Xo'p. Qancha berasiz? Qara. Qara, beraman pulingni. Ha, bilaman. Beraman pulingni, yuvib chiq. Xo'p, Hozir pulingni tashlab urib o'tirolma. xo'p. Qarada keyin tavalayman o'rganguncha. Qotibdi manam do'stlar. Kuchli modlarda hammasi, o'sha uchun ham. Boy aka, u bo'ldim. Bo'ldimi? Mahkama puling. Yaxha, blokka. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Sog' bo'l. Bo'pti, rahmat. Mashina do'koniga borishim kerak. Bo'lmaysan mashina do'koniga. Pulim yo'q unchalik. Bir mashina olsang, 900 minutga ham qilib beradi. Ha, ko'ramiz. Do'stlar, nima beramiz? Atni bo'ysuntirishimiz kerak. Egarimizga. Kechirasan ot. Nima qilding? Ot turyapti bilmasdan. Birov 7 lakandan so'rasang, narxini chiqar ekan. Oho, kamroq olishim kerak ikkita. Ana oxiridagi ana sariq kamaz bor, traktor. Ha, Ana shu 30 ta tilla ekan. Oho. 20 ta olib sen qo'yar ekanman. Salom, Jita tog'a, yaxshimisiz? Salom, deb olasan. Quraman. Ana bu sariq mashina qancha? Og'a, 30 ta tilla. Xo'p, bo'pti. Ha, olmaysanmi? Pulim yo'q, hali ishlashim kerak. Keyin man senga berib turaman. Biror narsa, Keyin menga tekinga ish qilib berasan shu bilan. Xo'p. Bir marta. Keyin man senga pul berib turaman. Faqat senga turib uyingga kirma. Do'stlar, o'yin ko'rdinglarmi? Zo'rligini. Daraxt ko'rdinglar, chiroyli. Ha, senga. Juda ham. Qara, Mahki. Man 10 ta tilla beraman, 90 ta qilib olasan. Qara, quloq o'zingga. Xo'p, rahmat. Ketdik do'stlar. Tillohlarni bersin. Qo'yamiz do'stlar. Bir senga cho'milib chiqasan bo'ladi. Ketdim, mashallah, qo'shib qo'shib ketdik do'stlar. Jitar tog'a, qandaysiz? Ha, keldingmi? Nima olasan? O'sha sariq mashina. Borib olib kelaman. Pulini sandiqqa qo'yib ket 30 tani. Qo'ydim, Jitar tog'a. Olasanmi? Ha, Ol. qo'y. To'xtab olib kelib beraman. 60 ta qoldi. To'xtang, olib Juda ketaman. katta, qara. Men Hozir yozib chiqmayapti. Ochdi. Qani? Senga o'zi chiqibdi. Haydash qiyinda bo'lsam o'zi. Nega? O'rganmaguningcha mana vaqt kelgan, o'rtalaman turgan joyga. Yo'q. Hozir chiqaramiz. To'xta, metr. To'xta. Yoningga minib olsam uyga chiqarib qo'yardim. Meningchi. Bu yuk amortar kano mayli mana bo'lmagan, ketaver. O yuk amortar so'rang. Biron tekis bo'lsa endi aytasiz. Ha, men bosib ketaydim o'zi, shantaj. Kechirasiz, katta mashina ko'rmaysiz. Do'stlar, endi uxlaymiz. Boy aka, uxlamaysizmi hali? Yo'q, uxlaver. Kecham bo'ldi. Do'stlar, ertalab bo'lgandan keyin videoga chiqaman. Do'stlar, haydama uxlab bo'lmayapti, nima qilsak ekan? Yorug' qolibdi-ku. Oho. Mashina zo'tarki boy akam. Ketdik. Ketdikmi? Ha. Nima deysiz? Do'stlar, bu mod kerak bo'lsa, 20 ta like, 10 ta obunachi kelsa, bu modlarni haqdan tortishni aytaman. Bo'pti. Ha, bo'pti. Mashinani tezligi qalay ekan? Yaxshi. Do'stlar, qonim och hali. Bularni ijobiy qo'shib yeyolmayman. Bular sotiladi, chunki yeyolmayman. Ta'miyam zo'r emasdan. Ovqat solasanmi? Ha. Qanchadan? Qaysi biri kerak? Ha. Somon bor. Ne? Bugatti ololmaysan, 64 ta izmiritga. Yo'q. Uni 32 ta izmirot bo'ladi. Tamam, mashina do'koniga. Bitta somon 32 ta izmirot. Bitta somon? Mas ikkitasi deganim. Mana shu ketaman. Nechta non qilsa bo'ladi undan? Ikkitasidan 18 ta non qilsa bo'ladi. Men nechta non qilsa bo'ladi? Bilmayman. Keyin 64 ta izmirot. Kartoshka bor, sabzi bor. Yeysiz. Menga qara. Olmaysan deyman. 64 taga bu senga sovg'a. Rahmat. Menga ikkita somon ber. 3 ta berishim kerak sizga. 4 ta berishim kerak. Ha, 8 ta berishim kerak sizga. Beryapman, ikkita ber bo'ldi. O'sha. O'ldiraman hozir, ikkita ber. Ha, qo'yalay. Tayla ikkitani. Hozir. Ko'p bo'lsa bir solaman. Unga kirib ko'raychi. Ey! Birinchi man xafa bo'lmay. Ikkitami? Ha. Bo'pti. Hozir do'stlar, boshqa narsalar bo'ladi. Ikkitasi yo'qdan ko'rasizlarmi? Sekin borishdi. Do'stlar, non qilish kerak emasmi? Non qilish. Siz uchun tekin non qilish. Ha, bersak. 18 ta chiqqan bo'lsa, do'stlar, videoning davomini keyin ko'ramiz. Non qilib bera olay. 6 ta non chiqar ekan, boy akam. Bo'ldi, shu 6 tani tayla. Vaqt kerak. Video ikkinchi qismini ko'rishni istasangiz, 50 ta like va 5 ta obunachi. Eshitdinglarmi, Voiz akani? Videomiz shu yerda tugadi. Xayr, salomat bo'linglar. Sog' salomat. E'tibor uchun rahmat. Mat.